Bolalar, jupa-jup qilib o'tirish. O'tirg'ani kichkina ko'rinyaptimi deyman. Biz o'rmonlarning qirolimiz. Bo'lmasam ehtiyoj bo'lamiz, ha, ketdik. Habib, payshanba kuni nahorga osh. Haydar akangga aytgin. Meni unutib yuborishdimi deb qo'rqaman. O, assalomu alaykum, bratim, qandaysiz? Men o'zbekman bilan. Men o'zbekman, o'lganim yo'q hali. To'xtang, brat. Nosta zo'ri bo'lsa olaylik, brat. Bugun to'y ertalabgacha bo'ladi. Qochgan xo'jayinimi bu? Rajab bu 50 ming berdimi? Nimaga bular tushunmaydi axir? Bir haftadan beri qancha tirikchilikdan qoldiryapti bular aka? Ha, bu tentak bu Xanisherni ham uyini shu yoqqa olgan. Kamchilik yo'qmi, yaxshimi? Vo, vo, vo. Ana, ana. Assalomu alaykum, mani jon jigarlarim, akalarim, ukalarim.